assalomu alaykum unali a'zolari bugun sizlar bilan coinv ve sayti haqida yana bir qisqacha ma'lumot berib o'tamiz ushbu veb saytdan oldin video qilganimiz besh kun oldin uch minu yigirma dollargacha ishlash mumkin edi bizar to'rt kun ichida bir ming bir yuz yigirma besh dollar pul chiqardik общий hisobda biza telegram kanalimizda ham sril har kunligini tashlab bormoqdamiz ushbu videoda biz batafsil ma'lumot berib o'tganmiz sizlarga qiziqarli bo'lsa bemalol kirib ko'rishlaring mumkin lekin veb e, sayt bomba ekan yaxshigina pul ishlab olishi mumkin to yo pulguncha demak biza ushbu veb sayt haqida ma'lumot berish boshlaymiz o's telegram kanalimizga obuna qo'yishni unutmanglar biz bu yerda har kuni pul chiqarayotganlarimizni tashlab boryapmiz mana bu yerda pul chiqarganmiz e, 332 pul chiqarganmiz 1 e, tepada yana bitta bor edi mana bu esa yana 3 kunlik ichida e, pul chiqarganmiz yana, yana mana bu esa losacheing o'yinidan pul chiqarganmiz ikki uch martadan beri pul chiqaryapmiz ushbu o'yindan ham bemalol ishlasa bo'ladi hozircha mana bu yerda yana bitta bir yuz o'n bir pul chiqarganmiz va tepada yana bitta bo'lishi kerak edi xullas shu sxema bo'yicha pul tikib ishlashni tavsiya qilaman ro'yxatdan o'tish uchun havola video osida bo'ladi o'sha orqali ro'yxatdan o'tishingiz mumkin bemalol demak ro'yxatdan o'tish uchun havolani bosib ko'ramiz birinchi qatorga do'stlar o'zimizni ismimiz keyin parolimizni kiritamiz ikkita qatorga keyin saynap degan tugmani bosamiz man allaqachon ro'yxatdan o'tganman shu sababli hisobimga login qilib kiraman xo'sh login xo'sh mana biza hisobga kirib oldik hisobimizga kirgan paytida xuddi shunday menyu chiqadi bizaga bu bizning asosiy menyumiz bu yerda balansimiz turadi balansimizda qancha pul borligini ko'rishingiz mumkin to'rt yuz oltmish yetti dolla hozirda balansimizda pul bor xo'sh <Gülüş> depozit ves drave funksiyalari oldingi videoda ham tushuntirib o'tganmiz yana bir marta tushuntirib o'tamiz ham yani, mayli demak depozit qilish uchun depozit tugmasini bosamiz va hisobimizga terki 20 hamyon orqali depozit qilamiz mana yani, bu yerda terki 20 hamyon manzili bo'ladi shuni bosamiz xuddi shu yerga esa biz depozit adres manzilini kiritamiz bu yerda hamyon manzili kiritiladi bu yerda sizni balansingizga pul yuborilishi mumkin oh mana bu yerda esa vis tugmasi mavjud vis tugmasi orqali siz pul chiqarib olasiz ya'ni siz o'zingizni terk ham hamyoningizda pul yechib olish imkoniyati bo'ladi sizga xo'sh bu yerda bemalol pul chiqarib olishingiz mumkin visdrave orqali o e, mana digital currency orqali tasdiqlaymiz ya'ni biz emas, digital currency qilamiz, ya'ni e, bu yerda fast bo'lsa juda ham sekin bo'ladi xo'sh bu yerda tranzaksiyalar tarixi ko'rsatiladi tranzaksiyalar tarixi bu yerda biz pul yechib olganlarimiz va ko'rishlaring mumkin bugun ham yechib o'lganmiz bir yuz ellik beshta uch yuz o'ttiz ikki ikki yuz yigirma bitta krash o'yinni o'ynab qo'ydik o'sha uchun ошибка berdi sizlarga bir nechta o'yinlar tavsiya qilmayman ushbu o'yinlarni o'ynasangiz o'ynasangizg pullaringizni chiqarib yuboradi demak invetiy bo'limda siz referal taklif qilishingiz mumkin do'stlaringizni taklif qilish orqali ham yaxshigina pul ishlashingiz mumkin ya'ni sizlarga do'stlaringizni taklif qilib ular depozit qilgan paytda kompaniya sizga bonuslarni taqdim etadi va ularning savdosidan qilgan foydasidan kompaniya o'z hisobidan o'n sakkiz foizdan to'lab boradi not o'n sakkiz foizdan aniqroq aytsak xo'sh ana endi do'stlar bu yani yerda game bo'limiga o'tamiz ya'ni bu yerda o'yinlar bo'limiga o'tgan paytimizda o'yin o'ynashimiz mumkin Bu yerda Crash o'yini bor ko'rib turibdi, hamma eng zo'r o'yinlardan biri lekin tavsiya qilmayman agar bundan 3 ta нарушение olsangiz aga pul chiqarolmaysiz bu yerda umuman sizning hisobingiz ichidagi puli bilan muzlatirib yo'q qilib yuboriladi taom pul kuyadi o'sha ichiga e, shu sababli bu o'yinga yaqinlashmanglar umuman boshqa o'yinlarda bemalol ishtirok etishlaring mumkin bo'ladi xo'sh mana hozir ko'rsataman n tugmani bosamizdabosh barcha o'yinlarni ko'rishimiz mumkin bu yerda asosan bizga 3 ta o'yin bo'yicha signallar berib boradi 3 ta o'yin birinchisi red Green 1 minutlik 2 minutlik 3 minutlik beradi keyin blok bo'yicha 1 bir minutlik beradi 3 minutlik ham yani ba'zan beradi keyin dix o'yiniga beradi Dix di 1 minutlik odatda bermaydi 3 minutlig beradi doimiy shu e, o'yinlarda signallar beradi buni telegram signal guruhida ko'rishlaring mumkin bu yerda yangi botlar qo'shildi bugun botlar signalni yigirma to'rt soat davomida berib boradi bu yerda esa официальный o'zlarini soatlari bor mana shu signallar mana shu paytlarda berib boriladi deyilgan xo'sh bu yerda botni tekshirib ko'ramiz hozir birinchi botni mana bu yerda man o'zim bot bilan savdo qildim bugun нормальн natija berdi botga ham baribir o'zlaringiz ishonganda ishonmanglar e, sal pal o'zlaringiz ham fikrlab qarab turinglar buotga bot har doim ham yutib bermaydi sizlarga shuni ha inobatga olinglar do'stlar xo'shana endi los degani bu yutqaz degani bir natijada yutqazadi win bo'lsa yutadi mana bu yerda misol uchun bular layk bosganlar manimcha teskari tikkan shu sababli yutgan bular o'sha uchun inteaga ko'rishlaring mumkin ketma ket ba'zan besh olti martalab yutqazib ketadi o'yinda mana shu uchun ehtiyot bo'lish kerak botlarni bir biridan farqlash kerak uchta guruhi bor botni uchchalasida uch xil signal beradi e, nimasiga ka qarab farq qilishini o'zim ham tushunmadim lekin hammasi bir xil o'yin bo'yicha signal beradi o'shanga hayron qoldim o'zim to'g'risi lekin man birinchi bot bilan savdo qildim birinchi bot normalni yutuq beradi ikkinchi uchinchi bot tekshirgan paytimda unda uncha ham yaxshi natija bermadi birinchi botni man tavsiya qilaman birinchi guruhdagi botni xullas deb tepaga ko'rsatamiz ko'rsatamizhozir bu yerda o'zlari bergan signallari borda har kunlik o'shalar bo'yicha tikish ham yaxshi natija beradi mana bu yerda ehe 72 ikki dollargacha ketgan ekan minus voshozir mana shu yerda kimni puli kam bo'lsa hamma puli yo'q bo'lib ketdi mana bu yerda iloji bo'lsa kattaroq depozit qo'yish kerak ellik dollar minimal qilish kerak bu yerda o'n dollar bilan qilsa aga ehtiyo bo'lib o'ynash kerak chunki hamma pul sif bo'lib ketishi mumkin mana bu yerda 72 ikki oxirida yutgan чето bugun shu oициалi kanalda bergan signallar ko'psi yutqazdi bir bir ketgan bo'lsa yutqazgan birdan keyin uch kelsa agar ya'ni yutqazgandan keyin ko'paytirib boraveradi darajasini keyin o'yin boshlashdan oldin mana bu yerda sizlarga o'yinni qaysi nima bo'yicha ishlashni ham o'zlari aytib beradi qaysi o'yinda o'ynashni b keyin mana bu yerda aytyaptiki agar siz yigirma to'rt dollar investitsiya qilsangiz agar kuniga yetti dollar ishlaysiz invest oltmish bo'lsa agar o'n sakkiz bir yuz yigirma o'ttiz olti ishlaydi ikki yuz qirq esa yetmish ikki ishlaydi deb aytgan Ushbu yerda bonusli tadbirlar ham mavjud bundan tashqari referen taklif qilgan paytda va boshqa nimalarda xo'sh pul tikishda bo'lsa agar mana bu 3 minut dixi o'yinini ko'rsatib o'taman Shuni tushuntirib beraman shunchaki bu skrinshot chunki bu yerda signal yo'q man o'sha uchun skrinshotni tushuntirib beraman si shart emas tikish bu yerda mana bu yerda o'i balansda pul tikaslar aytadi qancha ekanini keyin even va ot bor ga pul tikasizlar keyin pulni tikaslar. xuddi shu tartibda o'yinga pul tikaslar. natijani uch minutdan keyin ko'rasizlar yoki bir minutdan keyin ko'rasizlar o'zlaringiz ham tikishlaring mumkin faqat hushyor bo'lib pulni yo'qotishdan qo'rqmasanglar tikinglar xo'sh bu mini blok irasi bunga signallar ko'p beradi ayniqsa bot faqat shunga signal beradi big va smile degan narsaga beradi signalni big va smilega beradi shu sababli ehtiyot bo'lib o'ynash kerak ko'pincha smile yutqazadi big ko'pincha yutadi ba'zan teskarisi ham bo'lib qoladi bunda har doimgidek bu yerda balansdagi summa yoziladi uch taqsim nima bo'lsaaga bu pulni uch bara kamaytiradi ko'paytirishingizni ko'paytirib beradi eorqa pulni tikasiz natijani kutasiz xo'sh bundan tashqari boshqa o'yinlarga ham pul tikishi xuddi shunday bo'ladi agar yutsangiz balans ko'payadi bo'lmasa ko'paymaydi yutqazsangiz yana bu yerda boshqa o'yinlar h m bor lekin bu o'yinlarga signal bermaydi faqat ana shu o'yinlarga signal beradi o'zlaringiz ham ehtiyot bo'lib bemalol o'ynashlaring mumkin E, de, akalli, uş, uş. E, de, bu yerda yana nima qoldi bizlarga aytaykan xo'sh xo'sh mana bu yerda bonuslar bor bonus o'n dollar bor mana bu yerda har depozit qilgan paytingizda qanchadir bonus beradi ya'ni depozitingiz miqdoriga qarab kompaniyadan bonus ham olishingiz mumkin bo'ladi bonus olish uchun telegram guruhdagi adminga yozasiz ya'ni sport bo'yicha e, boya ko'rsatgan e, joyimda bor o'sha yerda ko'rsatasiz bu yerda yana bonus bor ya'ni darajangiz ko'targan sari siz bonuslarni olib borasiz misol uchun vip uch olsangiz aga besh yuz olasiz ya'ni tezroq olasiz nima deydi qancha ko'p aktiv taklif qilsangiz aga shuncha ko'p bonuslarni sizga taqdim etadi ya'ni odamlar targ'ibilganngiz uchun bundan tashqari chat bo'limida sizga agent bonuslari ham beriladi agar sizda vaan to'g'ri bajargan bo'lsangiz mana shu yerda sizga bonuslarni avtomatik tarzda agent yuboradi sizga balansingizga mana bu yerda besh minutl dikda bir dollar bittasi yutdi o'zi mazza qildi lekin xuddi shunday bu yerda yana xosh ya'ni do'stlar taklif qilishda maytmda sizlar do'stlaringizda kimlar depazit qilganin ko'rishlaring mumkin bo'ladi report bo'limida esa ma'lumotlar bo'limida siz umumiy refeалlarz tomonidan qancha depozit bo'lgan va qancha qanchasi chiqarilgan qancha yutqazilganligigacha ko'rishlaring mumkin xo'sh mana bu yerda 98 dollar d balansida bor man referal o'zi to'rt yuz ellik ikki dollar ham ishlab oldi bu yerda esa aktiviti bonusi sakkiz depozit qirq bir bo'lgan firs ikkinchi daraja depozit yigirma bir bo'lgan ya'ni yigirma yigirma bir bo'lganda birinchi daraja ikkinchi daraja xo'sh общий es hoir to'qson sakkiz balans xo'sh mana bu yerda boshqa natijalari bor nima qoldi bu yerga nimani kerak referallar ham chotki pul ishlayapti guruhda ko'rishlaring mumkin telegram guruhda albatta ma'lumot berib o'tmoqda hammasi mana shuncha pul ishladim deb demak lekin losachein ham pul to'layapti bozorda bemalol ishlash mumkin agar kimga qiziq bo'lsa ishlasin majburiy emas investitsiya xavf xatarlarga bo'y narsa shu sababli ehtiyot bo'linglar do'stlar bugungi videomiz shu haqda edi xayr salomat bo'ling do'stlar kanalga obuna bo'lishni unutmang